Homilador ayolda shamollash alomatlaridan yo'tal va nafas qisishi kuzatilib, shifokorga murojaat qilganda shifokor MSKT-ga tushishni tavsiya qiladi. Natijasi o'pkada hech qanday o'zgarish yo'qligini ko'rsatgan. Homilador ayolni MSKT-ga tushgani qanchalik to'g'ri? Qanday hollarda homiladorlarga bunday tekshiruv tavsiya etiladi? Ushbu savolga koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Sevara Ubaydullayeva quyidagicha javob qildi. Homilador ayollarimiz MSKT-ga agar ko'rsatma bo'lmasa, MSKT-ga tushmaganlari ma'qul. Qachonki agar ayollarimizning salomatlik holatida chuqur o'zgarish bo'lib, bu o'zgarish homilador ayolning va homilasining hayotiga xavf solishi mumkin bo'lsa, shu ko'rsatma asosida MSKT-ning nurlanishini dozasini korreksiya qilgan holatda MSKT tekshiruvdan o'tkazish tavsiya etiladi. 10 oylik farzandimning issig'i 2 kundan beri kuniga 2 marta 38 darajadan yuqoriga ko'tarilyapti. Juda ham xavotirdaman. Qanday maslahat berasiz? Bolaga boshqa kasallik yuqishidan qo'rqayotgan bo'lsangiz, albatta siz oilaviy shifokorni, oilaviy poliklinikadan pediatrni yoki 103 tez tibbiy yordam xizmatiga qo'ng'iroq qilib, uyingizga shifokor taklif qilishingiz mumkin. Shifokor uyingizga kelganda albatta sizni bolangiz koronavirus kasalligi yoki yo'qligini aniqlash uchun birinchi bo'lib siz oilangizni a'zolari yoki uyingizga koronavirus kasalligi bilan kasallangan bemor kelganmi yoki sizlar ular bilan kontaktda bo'lganmisiz yo'qmi shuni muhim va buni aniqlashga harakat qiladi. Ayrimlarda koronavirusning yengil shakli ham o'pka sohasidagi og'riqlar bilan kechgan. Ushbu virusdan to'liq sog'aygandan so'ng baribir o'pkadagi og'riqlar bezovta qilib turibdi. Bu xavfli emasmi? Nega bu og'riqlar bizni tark etmayapti? O'pka kasalligi hech qachon og'riqni sezdirmaydi. O'pka sohasidagi og'riq o'pkani o'yrab turgan plevra bo'shlig'idan bo'lishi mumkin. Unda asab tolalarini yakunlari bo'lgani uchun plevra bo'shlig'i shiqalanishi oqibatida nerv tolalari zararlanadi va og'riq kuchayadi. Yoki o'sha o'pka sohasida, ko'krak sohasidagi mushaklar yoki nervlarning jarohatlanishi oqibatidan bo'lishi mumkin. Bizni shifokorlarimiz ham gohida e'tibor bermay qolishadi. Virus kasalligi mushaklarni ko'p jarohatlaydi va miyozit virusga xos bo'lgan shamollashlarda juda ko'p kuzatiladi. O'sha ko'krak qafasini o'rab turgan mushaklarning ma'lum bir qismida virus ko'p to'planishi va asab tolalarini zararlashi oqibatida shu og'riq uzoq muddat saqlanib qolishi mumkin. Belgilangan muddatda, belgilangan talab asosida to'g'ri davolansa, bu og'riq kuzatilmasligi kerak. Mavsumiy allergiyasi bor bemorlarda koronavirus og'ir kechadi degan ma'lumotlar uchrab turibdi. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Insonda agar allergik kasalligi bo'lsa, allergik kasalligi bitta koronavirus infeksiyasi emas, boshqa turli infeksiyalarni ham og'irroq kechirishiga sababchi omil hisoblanadi. Hozirgi koronavirus kasalligi u shundoq ham immun tizimini jarohatlaydi, immun tizimi kurashadi, boshida immun tizimi virusni tan olib, virus bilan kurash boshlagungacha sekin-asta harakat qilsa, keyin kuchli autoimmun jarayon boshlanganda bu allergik kasallik ham yuzaga chiqib kelishi bu kasallikni og'irroq kechirishiga ta'sir qilishi bu tabiiy hol. Bunday bemorlarga biz nimani tavsiya qilgan bo'lar edik? Bemorlarimiz albatta imkon qadar shu allergiyaga qarshi dorilarni o'z vaqtida ichib yursinlar. Ixtiyor Siddiqov, Sanjar Shermuhammadov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.